Ekologik kollaps fonida eko-stikerlar joriy qilindi. Aynan transport vositasidan chiqayotgan zararli moddalarga qarab ularni toifalash keyinchalik havoni tozalanishga xizmat qiladi degan qoidaga deylik ishontirishdi ham. 2028-yildan boshlab ayrim turdagi transport vositalari egalari jarimaga tortilishi ham belgilandi. Ammo hozir gap bu haqda emas. Men mana shu eko-stikerlardan ruhlanib boshqa bir taklifni bermoqchiman. Keling bu stikerlarni ijtimoiy hayotimizni boshqa yo'nalishlarga ham joriy qilamiz. Deylik, yo'l infratuzilmasiga. Bir haftadan beri menga viloyatlardan shaxsiyga abgor, dabdala, rasvo va avariyaviy holatdagi asosiy magistral yo'llar bilan bog'liq foto, video dalillar yetkazilyapti. Vaziyat ayanchli. Bitta transport vositasini bir vaqtning o'zida 3 ta shinasi, 3 ta baloni yirtilib ketishi uchun ayting, u chuqur qanday masshtabdagi chuqur va yama bo'lishi kerak. Keling stikerlarni yo'llarga ham joriy qilamiz. Yashil, sariq va qizil. Qizil eko-stikerga ega bo'lgan transport vositasini egasi jarimaga tortilganidek, qizil stiker berilgan yo'l uchastkalari mansabdorlari, mas'ullari, vakolatli shaxslari jarimaga tortilsin. Kerak bo'lsa lavozimidan ozod qilishgacha borilsin. Toki o'sha yo'l to'g'rilanmas ekan. Keling stikerlarni bu maqsadlarda ham ishlatib ko'ramiz. Keling shu yo'l infratuzilmasiga joriy qilib ko'ramiz. Balkim o'sha qizil uchastkalar vaqti o'tib yashilga aylanar. Xuddi havo tozalaganda yo'llarimiz ham ideallashar. Bundan menimcha har ikki taraf ham manfaatdor. Agarda bu taklif sizga manzur bo'lsa, men haydovchilar hamjamiyatiga murojaat qilyapman. Imkon qadar qo'llab-quvvatlang. Agar haqiqatan ham yo'lda qolib ketishni istamasangiz, shinalar bir vaqtning o'zida yorilib, siz tunda qorli ob-havoda qolib ketishni istamasangiz, keling, mana shunday takliflarni ilgari suramiz. Videoni imkon qadar bo'lishing va ushbu taklifga xayrixoh ekanligingizni izohlarda yozib qoldiring. Kuninglar yaxshi o'tsin, yaxshi yo'llar, ravon yo'llar ko'payaversin.